To'rtta узист, bola Daun, burun suyaklari yo'q, bolani oldirib tashlang deb aytgan. Bitta узист ni gapiga ishonmay boshqasiga borganlar, u ham shunaqa degan. Keyin unga ishonmay yana bittasiga borganlar, u ham shunaqa degan. Bu bolani vaqtida hozir искусственный роды qilib oldirib tashlanglar, chunki oladigan срок dan, ya'ni abort срок idan o'tgan edi bolachamizni. Lekin Allohi mehribonchiligi bilan, yuzini ko'rsatsak bo'ladimi? A, man sizlarga yuzlarni ham ko'rsataman, burun suyakchalarni, burnini chiroyliligini ko'rsataman sizlarga. Assalomu alaykum, узист chi opalarim, marhamat, assalomu alaykum. Mana man, burnilarim joyida, oyoqchalarim joyida, mana soppa sog' tug'ildim. Rahmat, oyijon, sizga ularni aytganiga kirmaganingizga. Bu degani, lekin doktorlar Daun dedi, borib tekshirtirmanglar, tug'uringlar degani emas. Узист lar ham adashishi mumkin. O'shaning uchun vrachlarni aytganini baribir har doim qilinglar. Ну, mana shunaqa voqea bo'lganda bolachamiz. Ey.